Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar. Mana, silos kerak deganlarga telefonlarimiz ancha vaqt tinchimadi. Yana bir marta eshitmay qoladiganlarga yetkazish maqsadida mana silosi zo'ri bor. Va shu удар i bor. Silosi, mana, donni ko'ryapsizlar. Silos doni вообще удар bo'lgan. Do'stlar, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, qancha kerak bo'lgan bo'lsa, 1000 tonnagacha topib beramiz. Silos вообще zo'r bo'lgan, holati zo'r bo'lgan. Bu yerda bitta katta поля miz bor. 5 gektarlik yerda bitta 5 gektarligimiz bor. Keyin sal naryoqda yana bitta 5 gektarlik поля miz bor. Общий 15 gektar maydon. Hammasi bir xil, bir kunda egilib, bir xil ishlov bo'lgan. Mana, sulton donni ko'ryapsizlar. Ayni payt hozir. Ayni payti. Xomir payti hozir. Вообще удар bo'lgan. Va bizlar boshlaridan ko'ryapmiz. Adoqlari вообще, o'rtalari вообще zo'r bo'lgan. Короче, ko'rsangiz ko'zingiz quvnaydi. Xohlovchilar bo'lsa, 94lik 674 62 07. 90. Umidni nomering necha edi? 94lik. 94lik. 314 00. 314 00 60. Mana, Umid Jamilda hammasida bor. Aloqa chiqaverasizlar. Mashinalaringiz bilan kelsangiz, birdan Jaguarda o'rib, chiroyli qilib beramiz. Mana, so'talar bir ong. Operator. Вообще qichiq holatda. Hammasi 100% donli, 100% ideal. Aloqa chiqaverasizlar. Yana